hammaylarga kirib kelayotgan Navro'z ayyomi muborak bo'lsin. Bizni boshlaymiz. Rahmat azizlar. Mehmonlarimiz va qolganlar uchun aytib o'tmoqchiman. Aytib beray bu bolam, yetti daryo yuvsa ham ketmas dog'im bor meni. Nokas otgan toshlarga so'nmas bog'im bor meni. Baxtimga sen katta bo'lgin, xazon bo'lmay anlar. Alloh bergan quvonchim, baxtimga sen katta bo'lgin, omon bo'lgin Allah. Hakamlar sekin qarsak, cholinglar Allah. Shirin alam, dinlar bastas, uxlay qolgan Allah yo Allah. Amerika universitetiga ketdi, muborak bo'lsin. Mana mahalla, yoshlar, katta kichik shu yerda bunaqangi ko'rkam, bunaqangi go'zal joy qayda bo'lishi mumkin? Buni uyushtirgan hamda tashkilotlarga rahmat. Parvardigorga salom, jumla alamni yaratgan Guru jonimga salom. Salom, salom, yor yor, kelin salom, yore. Qabul aylang Parvardigor, sizga salom, yore. Doim bizni hurmat qilgan salom, salom, yor yor, kelin salom, yor yor. Qabul aylang Diyorbek aka, sizga salom, yor yor. Salom salom yor yor, avval Xudoga salom, payg'ambarlarga salom. Tarbiya beradi har dam, bizlarga berar yordam. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Mavlaxonoya, sizga salom yor. Kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang dadaxon ustoz, sizga salom qiladi. Qabul aylang mamma ustoz, sizga salom yor yor. Egiling, egiling Sarnozxon, salomingiz mo'l bo'lsin. Qadamingiz qutlug' kelib, universitet boy bo'lsin. Salom, salom, yor, yor, kelin salom, yor, yor. Qabul aylang rektor domla, sizga salom, yor, yor. Shunaqa ko'p Navro'zlarni mana shu yerda o'tkazaylik a. Novdalarda qo'ng'iroq marjon, suluv qizlar qaroshida noz. Seni kutar bahor bolajon, qadamingga sog'inch poyandoz. Hammanglarni bahor bayrami bilan, bahor bilan, Navro'z bilan tabriklayman. Doim mana shunday bahoray bo'lib ochilib yuringlar, qizlarim, yigitlarim, hammanglarga bayram muborak bo'lsin. Tabriklayman. Bahor ayyom bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim doim bahor kayfiyatida yurishlaringni, ishlaringga muvaffaqiyat tilagan holda bunaqangi bayramlarni juda ham ko'plab birgalikda kutib olishlik nasib etsin. Rahmat.
Hey!